Bugun odamlarga quruq va'dalar emas, amaliy natija kerak. Har bir murojaat o'z yechimini topar ekan fuqarolarning roziligiga erishiladi. Bu esa ularning ertangi kunga bo'lgan ishonch oshishiga xizmat qiladi. Joylarda tashkil etilayotgan sayyor qabullar esa aholi muammolariga ijobiy yechim bo'layotgani bor gap. Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan o'tkazilgan navbatdagi qabulda ham ko'plab masalalar o'rtaga tashlanib, ularni ijobiy yechim topishi ta'minlandi. Respublika ishchi guruhi ishtirokidagi 100% muloqotda aholining sud huquq masalalari bo'yicha muammolari eshitilib, ularga huquqiy va amaliy jihatdan yechim topish choralari ko'rildi. Sayyor qabulda fuqarolarning arz va shikoyatlarida keltirilgan holatlarni qonun doirasida atroflicha o'rganilib, yechim topishga, byurokratik to'siqlarni bartaraf etib, adolat va shaffoflikni ta'minlashga hamda ularni davlat idoralariga ishonchini yanada mustahkamlashga e'tibor qaratildi. Shirali Rasimov Samarqand shahrida U uzoq yillardan buyon O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini olish niyatida. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Rahmat Mamatov ishtirokidagi sayyor qabul doirasida uning kutilgan orzusi ushaldi. Shirali Rasimovga O'zbekiston fuqaroligini tasdiqlovchi ID karta tantanali ravishda topshirildi. 90 yilgacha O'zbekistonda bo'lganman. Harbiy xizmatga borib kelgandan keyin 9 yil Ozarbayjon davlatida yashaganman. Bunda 99 yil qaytib kelib, O'zbekistonda yashashni xohlaganman. Fuqarolik ololmay 24 yil sarsongarchilik bo'lgan. Mana bugungi kunda men fuqaro bo'ldim. Pasportim mana qo'limda. Juda xursandman. Kattadan katta rahmat. Habiba Suyunova qo'shnisi bilan o'zaro nizoli holatga qonuniy chora ko'rilishini so'ragan bo'lsa, fuqaro Raim Husinov ichki ishlar organlari faoliyatidan minnatdorchiligini bildirdi. Qabul doirasida 10 nafar yoshlarga ID kartalar ham topshirildi. Odamlarning muammolariga yechim topish, ularga yaqindan yordam berish maqsadida qariyb 3 soat davom etgan fuqarolarning qabulida har xil murojaatlar, muammolar tinglanib, aksariyatiga joyida huquqiy tushuntirishlar berildi. Shohnur Jabborov 28 yoshda. U ichki ishlar organlariga vakant lavozimga e'lon qilingan talovda ishtirok etib, yuqori natijalarni qayd etgan. Endilikda tizimda ish boshlash istagida. Respublika ishchi guruhi ishtirokidagi sayyor qabul kunining ikkinchi yarmida Payariq, Qo'shrabot, Oqdaryo, Ishtixon tumanlari aholisi uchun tashkil etildi. Unda Rustam Yangiboyev avtomashina oldi sotisi bo'yicha muammoli holatga qonuniy yechim topishda ko'mak so'radi. Dilfuza Odilova himoya orderi olish, Zokir Turdiyev muddatdan oldin provatsiya nazoratdan chiqish yuzasidan murojaat qildi. Har bir fuqaroga murojaatining qonuniy yechimi bo'lishi tushuntirishlar berilib, ijrosi nazoratga olindi. Respublika ishchi guruh tomonidan belgilangan jadval asosida sayyor qabullarning galdagi manzili Kattaqo'rg'on shahri. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashrab Ulashev, Samarqand.